Baba, bo'shmisiz? Bo'shman, bo'shman. Yukim bor edi, qancha olib chiqib berasiz? Nimadan chiqadi, narsa? Ha, bo'ldi, yuring. Baba, ko'ngildan chiqdi. Bu pul menga. Oling, oling. Bolam 5 ming bo'ladi. Ya, ya, oling, men roziman, oling. Oling, oling, roziman, roziman. Mana bo'larkan shuncha pulni oldi. Shunaqa pullar ham bor ekan. Yelkamizga olib o'tayotgan Alloh. Bismillahir rohmanir rohim. Ey Alloh, ko'rdirsan meni parvardigor. Qo'llaringni orzu Hajlarga boringlar. Topganlaring yaxshi kunlarga yetkazsin. Bismillahir rohmanir rohim. Ya Rabbana fid dunya hasana hasanatan va qina azoban. Allohu akbar.